Samandar, sizga savol. Hozir Samarqand shahar vokzal territoriyasiga новостройка, коробка, liftlik дом nechi pul bo'lyapti? Akajon, o'zi shahar vokzal центр da, shaharda o'zi коробка eski 800 dollar bo'lib yotibdi. Kamida. Remont qilganda tayyor uchun. Remont qilgani endi kvadratga 300 dollardan ketsa agar, remont qilgani 1100, 1200 dollardan tushadi. 1100, 1200. Man sizlarga bitta zo'r taklif bermoqchiman, подписчик larga. 124 kvadrat. Mana shuni remont qilishga necha oy vaqt ketadi? Buni 120 kvadrat katta narsa bu, где-то 4 oy, 5 oylab ketadi. 4-5 oy ketadi. Man zo'r taklif beryapman подписчик larga. 124 kvadrat, 1, 2, 3 zal bilan 4 ta xona, раздельный hammom tualeti bor. Mana shu mebel jihozlari hammasi qoladi, to'g'rimi? Hammasi shu. Hammasi qoladi. 124 kvadrat narxi 119 ming, yana savdosi ham bor deyaptilar. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, man pastda nomer qoldiraman, срочно aloqaga chiqinglar. Mana shu puliga arziydimi, yo'qmi? Ориентир imiz vokzal, hamma biladi. Vokzal Gamamed klinikani to'g'risida 8 qavatli binoni 5 qavatda joylashgan, lifti 24 ga 7 ishlaydi.